Assalomu alaykum, hurmatli ko'rmalar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush keldingiz. Men Muhammad Azat. Bugun chorshanba. Tuvandagi ixtilof xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Xitoy Xinhua agentligi tomonidan 24 yanvardagi xabarda bildirilishicha, 22 yanvar kuni Urumchida Xitoy va O'zbekiston hukumatiga va korxonachilardan bo'lib 1300 dan ortiq vakil Urumchiga yig'ilib, Xitoy-O'zbekiston yerlik hamkorlik munbir yig'ini qatnashgan. Bu yig'inga Xitoy tarafidan Xitoy savdo jamiyatining vakillari, Xitoy tashqi ishlar ministerligi, Xitoyning chet ellar aro do'stlik jamiyati, Xitoy xalqaro savdoni ilgari surish kengashi va Xitoyning 22 o'lkasidan kelgan vakillar va korxonachilar qatnashgan. O'zbekiston tarafidan muavin bosh minister boshchiligidagi yuqori darajalik vakillar o'miki, aloqador milliy ministerlik va komitetlarning 300 dan ortiq hukumat amaldori va 14 yerlik ma'muriy organ ham 500 dan ortiq korxona vakillari qatnashgan. Yig'in jarayonida 18 Xitoy shirkati O'zbekiston bilan 18 turlik to'xtam imzolagan bo'lib, to'xtam qimmati 44 million 670 ming dollar bo'lgan. Yana O'zbekiston qurilish texnik mulozamat cheklik shirkati bilan atalmish Shinjiang Chesterlin savdo cheklik shirkati naq maydonda 2 million dollarlik hamkorlik kelishimi imzolagan. Uningdan boshqa sayohat, ashyo oborti va boshqa sohalarda 10 necha hamkorlik kelishimi imzolangan bo'lib, ikki taraf buningdan texnik ko'p hamkorlik fursatining bo'lishini umid qildiganligini bildirishgan. Xitoyning bildirishicha atalmish Shinjiang bir belbog' bir yo'l tashabbusining yadroli qirayiniga joylashgan bo'lib, 2023 yildan boshlab O'zbekiston bilan berish kelishini to'liq qanotga yedirib, iqtisodiy va savdo almashtirish, energiya manbasi va har qaysi aslahalarni tutashtirish qatorliq sohalarda keng ko'lamli hamkorlik o'rnatgan. Uningdan boshqa dehqonchilik, chorvachilik, sayohat, pantexnik ma'rifiy va madaniyat almashtirish qatorliq sohalarda ko'rinarli ilgirilashlarni qo'lga kiritgan. 2023 yili Sharq Turkiston bilan O'zbekistonning import eksport umumiy qimmati 9 milliard 170 million yuanga yetib, o'xshash mazgildagidan 40.7% oshgan. Shuning bilan bir vaqtda atalmish Shinjiang bilan O'zbekiston ilm-fan, ma'rif, madaniyat va sog'lomlik jihatidagi almashtirishni davomli kuchaytirgan bo'lib, ikki tarafning 15 fan texnik hamkorlik turiga sig'an mablag'i 30 million yuandan oshgan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha aman bo'linglar. Xayr xo'sh. Alloh qamonat.